O'zingiz hayotingizda ko'rishni istagan o'zgarishlarga aylaning. Hech kim va hech qachon siz uchun tanlov qilmaydi. Sizda eng yaxshi murabbiy bo'lish mumkin. Sizda eng yaxshi jamoa bo'lish mumkin. Biroq oxir-oqibat o'zingiz qaror qabul qilishingiz kerak. Yashash o'zgarish deganidir. O'zgarish oldinga yurish va g'alaba qozonishni anglatadi. Men boshqachasiga yashashni bilmayman. 30 aprel. Biz befarq emasmiz.